بسم الله الرحمن الرحيم. Davat qiladi tavhidga, amal qiladi tavhidni ba'zi qismiga, lekin tavhidni ziddidan voz kecha olmaydi. Baroatdan, mushrikdan, kofirdan maslahati borligi uchun o'shani ko'z yumib turaveradi. O'shani oldida. Mana shu nima deyiladi? Va qala innani minal muslimin degan joyiga teskari chiqib oladi. Va keyin u da'vat qilish kerak ekan deb hozir ana Pokistonga ham kirib ketyapti, Shiyaga ham kirib ketyapti, biz Shiyamiz deb Shiyaga ham kirib ketaveradi. Ha nima desa da'vat qilish uchun shunaqa qilish kerak deydi. Ha da'vat qilish uchun birinchi o'rinda va ma'ana minal mushrikin deb barot e'lon qilish kerak. Da'vat shunaqa bo'lgan, Makkada Xulayfa al-Kafirun tushgan. Xulayfa al-Kafirun qayerda tushdi? Makkada tushgan. La a'budu ma ta'budun degan bu nima bo'ldi? Shu barot e'lon bo'ldi. Bu demak, bunaqa da'vat bo'lmaydi. Hozir ikkita shartga xilof qilyapti ular da'vatni. Birinchidan basira usta da'vat qilmaydi. Ikkinchidan baroatsiz da'vat qiladi. Shuning uchun mana da'vat ta'siri yo'q. Qarayapsizki, mana 20 yil, 30 yildan beri aytayaptiki, ular ha, shabablar musulmon bo'lyapti, hidoyatga kiryapti deydi. Lekin hidoyatga kirib, undan uyog'iga yana zalolatga ketyapti. Shu tablighchilar jamoatda masalan ba'zi g'ulular kelib chiqyapti-yu shu ortdan. Sufiylikka kirib ketyapti, islomga kirdim deb. Eng birinchi da'vat shu bo'lish kerak. Odamlar hozir birinchi o'rinda odamlarga o'rgatadigan narsasi shu ota-onaga yaxshilik qilish, qavm qarindoshiga yaxshilik qilishdan boshlaydi-da islom desa. Yo'q, unaqa emas. Tavhiddan boshlashlik kerak odamlarga da'vatda, ya'ni uni yurgan qanaqangi hozir yurtni ko'ringki, o'sha yurda, u yurtda o'ziga xos urf-odatlarida shirk aralashib ketgan odamlarga. O'zbeklar bo'ladimi, qirg'izlar, qozoqlar bo'ladimi, tojiklar bo'ladimi, hamma yurtni o'ziga yarasha shirki bor-da. O'sha birinchi qilinadigan ish mana shu shirkdan odamlarni ogohlantirish bo'ladi. Ahli kitob bo'lgan kofir oldiga borasan. Bu bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Muozga tanbih berib qo'yganlarki, bu biladigan mushriklar oldiga borasan sen deganida haligi bilimdon. Ular tortish oladi, ular hujjatlash oladi, siz bilan talash oladi. Shuning uchun men oddiy mushrik bo'lsa, oldi qochdi gapdan nariga o'ta olmaydi-da, u bilan munozara qilish oson. Ahli kitoblarda bo'lsa katta-katta shubhalar bor, kitobi bor o'zining, ularning boshqasi bor. Shuning uchun tanbih berib qo'yganlarda ehtiyotingni olib bor. فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةَ اللَّيْلَ. Birinchi da'vat qiladigan narsang Allohdan o'ziga ilohiy duolar berish. Da'vat shundan boshlanishi kerak. Da'vat shundan boshlaydi. Ota-ona demaydi, qavm qarindosh demaydi, boshqa demaydi. U shunchaki targ'ib bo'ladi islomga. بسم الله الرحمن الرحيم كتاب التوحيد تورنچ باب باب الدعاء الى شهاده ان لا اله الا الله توحيد كلمسiga guvohlik berishga chaqirish duodan maqsad bu yerda da'vat nima degani duo da'vat qilish degani ya'ni tauhid kalimasiga da'vat qilish endi biz yuqorida tavhid kalimasi, uni fazli va uni aytgan inson jannatga kirishligi, amal qilgan inson. Shularda o'tdi-ku. Muallif shuning uchun bu tartib bilan keltiryaptiki, tavhidni bilgan odam endi bildim deb yuravermaydi, da'vat qiladi. Tavhidga chaqiradi. O'zing bil bo'ldi deydi-yu, bu shaytondan-da bu odamlarni ichida. O'zing bil bo'ldi, nima qilasan endi, hammaga oshkora qil. Bu payg'ambarlar shunaqa qilgan, o'zi bildi bo'ldi demakan, nima qilgan? Da'vat qilgan qavmni. Hamma payg'ambarlar da'vat qilgan. Alloh taolo oyatda وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا dedi yo. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ degan. Ya'ni bu hasr deyiladi. Ya'ni kim ham yaxshiroq ki degan. Allohga da'vat qilgan va solih amal qilgan va men musulmonlardanman degan insondan deydi. Demak, bu la ahad ahsan minhu degan. Agar siz tavhidga chaqirsangiz, o'zingiz ham shunga amal qilsangiz va baroat men musulmonlardanman degani mushriklardan emasman deganida, ya'ni baroat e'lon qila olsangiz mushriklardan la ahad ahsan minhu degani. Bundanda yaxshi odam bo'lmaydi degani. Chunki o'zi din shu uchun kelganda, mana payg'ambarlarda vazifasi shu o'zi. Tavhidga da'vat qiladi, da'a ilalloh va amila solihan, solih amal qiladi va mushriklardan baroat e'lon qiladi. Endi mana bu uchta shart bor, lekin hozir odamlar bittasini olganda kimdir faqat da'vat qiladi masalan, chaqiradi, lekin o'zi amal qilmaydi. Ha, bu endi men hammada yaxshiman deya olmaydi bu odam. Amali solihan degan. Kimdir da'vat qiladi, solih amal ham qiladi, lekin barvat qila olmaydi. Yo'lini ajrata olmaydi-da. Hozir ko'p mana yer yuzidagi insonlar, musulmonlar jamoati shunaqa. Da'vat qiladi tavhidga,
amal qiladi tavhidni ba'zi qismiga, lekin tavhidni ziddidan voz kecha olmaydi. Baroatdan, mushrikdan, kofirdan maslahati borligi uchun o'shani ko'z yumib turaveradi. O'shani oldida. Mana shu nima deyiladi? Va qala innani minal muslimin degan joyiga teskari chiqib qoladi. Babu duo ila shahadati alla ilaha illalloh. Demak, Allohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik berishga chaqirish kerak. Va qaulullohi taala Alloh taolo oyatda aytib qo'ygan. Qul ayting odamlarga. Hazihi sabili mana shu mening yo'lim. Hazihi deganda maqsad mana shu da'vat degani. Bu da'vat mening yo'lim degani. Mening yo'limdir. Ad'u ilalloh Allohga da'vat qilaman. Allohga da'vat qilganda endi hamma ham Allohga da'vat qilayapti hozir kunda chiqib olib hamma bir narsani o'rganib olib o'zi gapiraveradi. Lekin bu da'vat haqiqiy da'vat bo'lishligi uchun ala basira bo'lish kerak. Ala basira degani aslida basira basordan olingan. Basor nima degani? Ko'rish yoki ko'z degani. Demak, siz bir da'vat qilganda ko'rib turgandek da'vat qilishingiz kerak bir narsani. Masalan, jannatga da'vat qilyapsizmi? O'zi shu jannatni ko'rib kelgandek ishonch hosil qilib da'vat qilishingiz kerak. Yani, aqida qilibdi shuni. Ala basira degani ana shu, ya'ni bir ilm va ilm shunaqa ilmki, haliga shak ilm emas. O'zi ham hali ishonchi yo'q narsaga da'vat qilib, odamga oxirida kimdir unga bitta ishkal tashlasa to'xtab qoladi-da. Da'vat qilyapman deydi. Kimdir unga bitta ishkal tashlasa to'xtab qoladi. Mana shunda bilinadiki, bu odam hali basira ustida da'vat qilayotgani yo'q. Basira degani o'zining yo'lini ko'rgandek aniq biladi. Ko'rgandek aniq biladi o'zining yo'lini. Ala basira deyiladi. Ana shu basira ustidagi da'vat bo'ladi. Ala basiratin ana va mani tabani. Men va menga ergashganlar ham degan. Demak, kim agar shunday da'vat qilmasa Rasulullohga ergashib da'vat qilayotganlar safidan bo'lmaydi. Rasululloh va Rasulullohga ergashganlar da'vat qilish uchun ala basira shunaqangi ilm va ilm bo'lganda ham ko'rgandek aniq ilm. Ana shunaqa ilm ustida da'vat qilish kerak bo'ladi. Va subhanallohi va ma ana minal mushrikin. Va Alloh pok zotdirki men mushriklardan emasman. Mana bu ham baroat degan ma'noda. Shuning uchun ham da'vat qilaveradi hamma. Baroat qilish da'vat qilishlik, lekin bu payg'ambar va u kishiga ergashganlarni yo'li bo'ladi. قوله باب الدعاء الى شهادة ان لا اله الا الله وقول الله تعالى قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني وسبحان الله وما انا من المشركين Shundan bilas ba'zi odamlarda hozirgi kunda dini haqiqatini qay darajada tushunmay qolgani omlar mayli ahli ilmman deganlar chiqib gapiryapti-ku masalan hozir bir kishini o'sha jihod maydonlarida gapini tarqatib yurishibdi O o'sha toifadagi insonlarda katta bir olimi u odam. Katta bir olimi deb tan olishadi. Aytayaptiki, mujohid bo'lib jihodga chiqqan odam ikki narsani yodlab oldi deb gapiryapti. Birinchisi, takfirdan mutlaqo yiroq bo'lgin deyapti. Mutlaqo takfirdan yiroq bo'lgin deyapti. Mana bu mutlaqo to'g'ri kelmaydigan gap bu. Takfirdan mutlaqo yiroq bo'lib faqat jihod qilgin degan gap shariatda yo'q bu. Yoki takfirdan mutlaqo yiroq bo'lgin degan gap faqatgina da'vat qilsang sen shu bilan muvahhid bo'lib qolasan degan gap yo'q shariatda. وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ nima degan takfir bo'lmaydi. Yoki yuqoridagi oyatda ham وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ degani nima degani? Shu kofirdan baroat qilib musulmon bo'ladi odam. Bu odamlarda shunaqangi bir balo borki, hozir hamma toifada shu qosh qo'yaman deb ko'z chiqarish bor. Masalan, hozir ular nimaga shunaqa deyapti? Aytayaptiki, takfirda odamlar g'uluv ketayotganligi uchun shunaqa demasak bo'lmaydi deydi. Uzri shu uni. Odamlar takfirda g'uluv ketyapti, endi qarang, odamlar takfirda g'uluv ketyapti, dinni yarmini yo'q qilib yuborish kerakmi? Hozir takfir bu dinni yarmi bu? Man yakfur bittog'ut va yu'min billah dedi-ku, dinni yarmi bu takfir? Ha, dinni yarmini yo'q qilasanmi endi? Odamlar takfirda g'uluv ketyapti deb takfirda davolaniladi. Endi qarang, bitta odam qo'li shilinibdi mana, kesilibdi. Shu tabibga borsa nima qiladi? Qo'ling kesilibdi deb bir yo'la tagidan kesib olish kerakmi endi? Shunga o'xshab qolyapti-da bu. Qo'ling kesilibdi sani, nima qilish kerak endi? Bo'ldi, bu qo'lni kesib olish kerak endi. Ha, uni davolanadi, yamaydi, dori suradi, davolaydi uni. Odam shunaqa deyapti hozir. Yo'q, hozir odam takfirda g'uluv ketyapti, shuning uchun nima qilish kerak deydi? Takfirni yo'q qilish kerak hozir. Jihodga chiqqan odam hech qachon takfir qilmasin deydi. Ha, kim takfir qilish kerak desa, olimlar takfir qilish kerak. Olimlarga qarshi olimlar ham takfir qilmaydi. Kim takfir qilish kerak? Ana shu baloni boshi aslida olimlarda. Aslida haqiqatdan to'g'ri, olimlar takfir qilish kerak. Lekin olimlar takfir qilmagani uchun avomlar takfir qilyapti hozir. Olimlar yopilib olgan, takfir eshigini yopib olgan. Olimlar qilish kerak. O, bu takfir bo'lgan narsa e'tiqod, bu e'tiqodga odam suv bilan nonga muhtoj bo'lgandek muhtoj bo'ladi. Bu kofirdan baloq e'lon qilishga shunaqa muhtoj bo'ladi. Agar olimlar shuni o'zi basira ustida qilib bermasa, avom xalq keyin ana shu gumon ustida ham qilaveradi.
Qachon xavorijlik chiqadi? Mo'jizilik rivojlansa xavorijlik chiqadi. Tarixdan shuna qilib kelgan. Qachon xavorijlik chiqadi? Mo'jizilik rivojlansa, odamlar ichida irjo paydo bo'lsa, shundagina xavorijlik chiqadi. Qachon agar odamlar ichida mo'jizilik paydo bo'lsa, undan keyin xavorijlik aksi ham xuddi shunday. Qachon xavorij chiqsa, uning muqobilida mo'jiz chiqadi. Xuddi shunday mana qachonki qadariylar chiqqanda, uning muqobilida jabariylar chiqqan. Bittasi qadar yo'q deb chiqqan bo'lsa, bittasi qadar hammasi qadar deb chiqqan. Bu endi nima qilish kerak shuning uchun mana qadar qadariylar qadariga g'uluv ketib qadar yo'q deganda ahli sunna ham qo'shilib qadar yo'q deyormadi bir yo'la. Yoki jabariylar chiqib hamma narsani qadariga to'nkab qo'yganda endi ahli sunna chiqib yo'q, bir yo'la qadar yo'q yoki qadar bor deb hamma narsani ularga o'xshab to'nkab qo'ymagan. Hamma narsani o'zini o'rniga qo'yib ilojini qilish kerak. Mana bu hozirgi kundagi o'sha odamlar tushunmayotgan narsa. Xola Abu Ja'far ibn Jarir يقول الله تعالى ذكره لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم ابن جعفر ابن جرير الطبري يعني ابو جعفر ابن جرير الطبري اتدله مفسر يعني مشهور مفسر الله تعالى aytibdiki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qul ayting degan mana qarang bu aqida yana aytiladi faqat o'zingga to'g'ri bo'ladi degan gap bu shariatga to'g'ri kelmaydi bu o'tgan ummatlarda bor edi masalan ba'zi nabiylar kelardi ba'zi payg'ambarlar o'zigagina vahiy tushib yuraverardi-yu o'tgan ummatlarda bo'lardi. Qul ya Muhammad, hazihi ad-da'va allati ad'u ilayha. Men chaqirayotgan da'vatim, aytingki, va men bu ustida bo'lgan yo'lim bu tavhidga da'vat bo'lgan yo'l bu, deyapti. Mana du'a ila tavhididillah. Allohning tavhidiga da'vat bo'lgan yo'l bu va ibodatlarni Allohga xolis qilish kerak bo'lgan yo'l bu. Olihaga ham ibodat qilinmaydi, vasanlarga ham ibodat qilinmaydi, Allohning to'atiga to'xtaladi. intaha ila ta'ati va ma'siyatidan tiyiniladi. Mana bu mening yo'lim deyilyapti, tariqat ya'ni. Va mening da'vatim deyapti. Ad'u ilalloh, Allohga da'vat qilaman deb. Yolg'iz o'ziga da'vat qilaman, unga biror narsani shirik qilmayman, basira ustida da'vat qilaman. Mana shuni bilib degan. Yaqin ilm deganida mana. Basirani nima tafsir qilyapti? Yaqin ilm minni deyapti. Bihi degani nima? Ana shu yo'limga. Shu yo'limga o'zimni aniq bilgan ilmim ustida da'vat qilaman. Mana shundan bilasiz, hozirgi kundagi mana tabliğ jamoati shu oyat hujjat qiladi o'ziga mana. Biz nazarda tutilyapti shundan deydi-da. Biz da'vatchilar nazarda tutilyapmiz, tabliğchilar. Endi qarang, xo'p, da'vat qilgin mayli. Birinchidan Alloh nima deyapti? Ala basira da'vat qilgin. Ular nimani da'vat qilyapti? Shu da'vat jamoatiga kirgan odam, kechagina bozorda kartochka sotib yurgan odam, bugun chiqadi Riyozi Solihindan xato chito qilib o'qib beradi. Shu da'vatmi endi? O'zi nima deyotganini o'zi ham tushuna olmaydi hattoki. Aha, endi bularda arablardagilari. Arablardagilar arabcha aytadi. Ular ham o'zi nima deyotganini tushunmay gapirib beradi. Va uni keyin istinbot qilib ketadi o'zicha. Mana undan mavoga kaza-kazaga dalolat chiqadi deb, ya'ni istinbot qilib ketadi. Bu da'vat qilsinmaydi. Birinchidan qanaqa da'vat qilish kerak? Adu ilalloh ala basira. Sen avval bilgan o'zi shariatni bil, aqidani bil, asosni bil. Va keyin u da'vat qilish kerak ekan deb hozir ana Pokistonga ham kirib ketyapti, Shiyaga ham kirib ketyapti, biz Shiyamiz deb Shiyaga ham kirib ketaveradi. Ha nima desa da'vat qilish uchun shunaqa qilish kerak deydi. Ha da'vat qilish uchun birinchi o'rinda va ma'ana minal mushrikin deb barot e'lon qilish kerak. Da'vat shunaqa bo'lgan, Makkada Quliyoy hal kafirun tushgan. Quliyoy hal kafirun qayerda tushdi? Makkada tushgan. La abudu ma ta'budun degan bu nima bo'ldi? O'sha barot e'lon bo'ldi. Ha bu demak, bunaqa da'vat bo'lmaydi. Hozir ikkita shartga xilof qilyapti ular da'vatni. Birinchidan basira ustida da'vat qilmaydi. Ikkinchidan baroatsiz da'vat qiladi. Shuning uchun mana da'vat ta'siri yo'q. Qarayapsizki, mana 20 yil, 30 yildan beri aytayapti-ku ular, ha, shabablar musulmon bo'lyapti, hidoyatga kiryapti deydi. Lekin hidoyatga kirib, undan uyog'iga yana zalolatga ketyapti. O'sha tablighchilar jamoatda masalan ba'zi g'ulular kelib chiqyapti-ku shuning ortidan. Sufilikka kirib ketyapti, islomga kirdim deb. Bunaqa foyda demak, haqiqiy foyda deyilmaydi. Bu yaqiniy ilm ustida da'vat qilish kerak. Mana shuni aniq bir bilim bilan da'vat qilish kerak deyapti. Bu payg'ambarimizga ham xos emas. Ana va man ittaba'ani deyapti-yu. Menga ham va men ergashganlar ham. Ana va deyapti. Yadu ilayhi ala basira. Demak, Allohga basira ustida da'vat qiladilar. Rasululloh va kishiga ergashganlar, meni tasdiqlaganlar va menga iymon keltirganlar deyaptilar. Subhanalloh deb Allohning pokligini e'lon qilyapti. Va Allohning pokligini e'lon qiling, unga ta'zim qiling degani. Mana shu da'vatda o'zi aslida. Da'vatdan maqsad shu o'zi Alloh taoloning pokligini e'lon qilish. Barot ya'ni va min an yakuna lahu sharikun fi mulki, Allohning mulkida sherigi borligini barot qilinadi.
yoki ma'bud borligi undan boshqa sulton ichida, ya'ni Allohning sultonatida undan boshqa ma'bud borligi baroat qilinadi. Va ma'na min mushrikin deyapti. Ana bari min ahli shirk degan. Allohga shirk keltirayotganlardan bariman, ulardan emasman, ular ham mendan emas degan. Intaha, bu kimni gapi bo'ldi bu? Ibn Jarir At-Tabariyni tafsirlaridan olib keltirdi. Mana oyat dalilki, demak Rasulullohning atbolari ham ahli basoir bo'ladi deyapti. Anna atba'ahuhum ahlul basayir. Ahlul basayir degan nima dedik? Haqni ko'rib, bilib da'vat qiladi. Shunchaki da'vat qilmaydi. Allohga shunday qilib da'vat qiladi ular. Wa man laysa minhum falaysa min atba'ihi alal haqiqati wal muwafaqati deydi. Kim agar shunaqa bo'lmasa, ular Rasulullohning atbosidan haqiqiy va muvofiq atbosidan deyilmaydi. Shuning uchun ham mana bu ahli sunna val jamoani yo'li emas shunaqangi da'vat. Wa in kana min atba'ihi alal intisab. To'g'ri, nisbatan shunchaki da'vo e'tiboridan Rasulullohning atbosi, ya'ni kofir deya olmaymiz. Lekin sunnatga muvofiq emas-da baribir. Kofir deya olmaymiz uni, ya'ni sunnatga muvofiq da'vat emas. Qolahul Alloma Ibn Qoyyim rahimahulloh. Bu gapni ham Alloma Ibn Qoyyim aytganlar deyam. Va qad qala ta'ala, yana Alloh taolo aytadi: "Qul innama umirtu an a'budalloha va la ushrika bih, ilayhi ad'u va ilayhi ma'ab." Ayting mana. Men buyurilgan narsam shuki, faqat Allohga ibodat qilish, unga biror narsani sherik qilmasligim, shungagina da'vat qilaman va shungagina qaytarilaman. Allohgagina da'vat qilaman va Allohgagina qaytarilaman. Mana bu ham demak da'vatni inobatga e'tiborga olinyapti deb yurdi. Tavhidni bilgandan keyin unga chaqirish kerak, ya'ni. Va mazal an-nabiy sallallohu alayhi va ashabuhu yad'una ila ma amarallohu bi. Payg'ambarimiz ham, sahobalar ham hammalari Alloh buyurgan narsaga da'vat qilib kelgan. Eng birinchi da'vat shu bo'lish kerak. Odamlar hozir birinchi o'rinda odamlarga o'rgatadigan narsasi shu ota-onaga yaxshilik qilish, qavm qarindoshiga yaxshilik qilishdan boshlaydi-da, islom desa. Yo'q, unaqa emas. Tavhiddan boshlashlik kerak odamlarga da'vatda, ya'ni uni yurgan qanaqangi hozir yurtni ko'ringki, o'sha yurda, yurtda o'ziga xos bir urf-odatlarida shirk aralashib ketgan odamlarga. O'zbeklar bo'ladimi, qirg'izlar, qozoqlar bo'ladimi, tojiklar bo'ladimi, hamma yurtda o'ziga yarasha shirki bor-da. Ush birinchi qilinadigan ish mana shu shirkdan odamlarni ogohlantirish bo'ladi. Tavhidga da'vat qilish kerak, Allohning ibodatida va unga shirk keltirishdan qaytarish kerak. Va mana shu yerda hattoki jihod darajasiga boriladi. Bu eng oxirgi chora kim mana. Odam tavhidni qabul qilmagandan keyin nima qilinadi? Jihod darajasiga boriladi. Hozir odamlar aksini qo'yardi mana. Go'yoki jihod faqat odam o'ldirish deydi. Unaqa emas, jihoddan maqsad nima? Tavhid. Lekin shuni odamlar aks tushunib qolganligidan jihod qiladida, lekin tavhidni o'rnatmaydi. Bu ham nima bo'ladi? Jihoddan maqsadni unutganlikdan bo'ladi. Jihoddan maqsad nima? Odam o'ldirish emas-ku shariatda maqsad. Bu maqsad tavhid. Tavhidga bo'ysunmasa nima qilish? Jihod qilish. Odamlar endi jihod qilsa, tavhidni o'rnatmasa. Bu jihodning ma'nosi yo'qoldi degan. Val ayat fil amr bi zalika kasira jiddan. Mana shu to'g'risidagi amrga bo'lgan oyatlar juda ham ko'p. Masalan, Alloh taolo aytadi: "Va man ahsanu dinan" Kimni ham dini go'zalroq degan mana. Eng dini go'zal odam kim degan savolga javob beryapti mana. Bu kishidan ham kimni dini go'zalki, yuzini Allohga taslim qilsa-da muhsin bo'lsa. Yuzini Allohga taslim qilish bu ixlos, ya'ni tavhid deyiladi. Buni o'tdik-ku. Muhsin bo'lsa degani amalini sunnatga muvofiq qilib qilsa degani. Ihson. Bu mutobaa deyiladi. Endi bu kitob va sunnatga amal qilsa degani qisqasi mana. Va muhsinun degani sunnatga amal qilsa. Eng dini go'zal odam mana shu bo'ladi. Va qawlihi va man ahsana qawlan mimman da'a ila Alloh aytadi. Kimning ham so'zi yaxshiroqki Allohga da'vat qilsa. Va amila solihan, solih amal qilsa. Va qala innani minal muslimin, men musulmonlardanman desa. Ana shunday deyolish ham qiyin bo'lib qoldi hozirgi zamonamizda. Masalan, men tavhid ahlidanman, muvahhidman deyishligi odamlar ichida kimlardir uyalsa, kimlardir qo'rqib qolgan. Xosatan ya'ni bu avom xalqda ichida emas, da'vat ahlini ichida. Da'vat ahlini ichida. Masalan, nega odamlar haqni bilib turib ba'zi masalalarda boshqalarga hozir yon beryapti-ku? Masalan, sen kimsan desa, ba'zilar o'zi e'tiqodida salafiy bo'lsa ham, salafiy. Yo, men sizlar tomonman deb qo'yadi yoki oxirida masalan. Salafiy deganda maqsad hali haqiqatda ahli sunna val jamoaga ergashadigan bo'lsa ham. Chunki odamlarda ana shu innani minal muslimin deyish ham qiyin bo'lib qoladi. Men musulmonlardanman, haqiqiy ma'nodagi musulmonlardan man deyishi ham bir qiyin bo'lib qoladi. Chunki odam xavfsiraydi gohida, xususan da'vatda da'vat to'xtab qolishidan qo'rqadi.
İnan eminen Müslümin dese bir davet tutup karşıdan korkardı. Kavluhu ve an İbni Abbasin radıyallahu anhuma. Yukarıya katarkenimiz hadiske. An İbni Abbasin radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lemme ba'se Muaz'ın ilel Yemen'i kalele. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaz'ı Yemen'e yönetken de etkene gelirler. Muaz etti ki ulemalarda imamı. Kıyamatke kadar kilediğin ulemalar imamı. Şimdi Yemen'e yönetkenler Muaz'ı küçüge etkenler. İnneke te'ti kavmen min ahlil kitab. Sen ahli kitablardan bugün kavm aldığı barasın. Yani adli müşrik aldığı barmıyorsan sen. Ahli kitab bugün kafir aldığı barasın. Bu bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaz'ı tembih bir kuyu gelirler ki bu bileydigen müşrikler aldığı barasın sen diye. Yani derler ki bilim dağın. Ular tartış oladı, ular hüccetleş oladı, siz bilen telaş oladı. Şunun için ben adli müşrik bulsa aldı kaçtı gepte nereye götürmeydi de bu bilen manazara kılıç asan. Ahli kitablarda bu ise kette kette şubhalar var, kitabı var uzun olardı, başkası var. Çünkü tembih bir kuygeller de ihtiyatını alıp vardı. فَلَيَكُنْ اَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ اِلَيْهِ شَهَدَةَ اللَّيْلَ Birinci davet kıyırdıkenler sen Allah'tan uzun gelahi bir duvahı bir Müslümanı. Davet şundan başlanış gerek. Davet şundan başlaydı. O ata demeydi, kavm karındaş demeydi, başka demeydi. O şun çekki tergib buladı İslam'ı. Yani biz bana şunge davet kıramız ise hakim çizler sizler. Adamlar getirme paydalar intiyazı dese, mana odamlar ki poydas, otani yaxshi qilishga buyuradi bu din. Qom qondoshga buyurishga buyuradi. Tavhid asnosida tavhidga targ'ib qilib gapiriladi u gap. Ota-ona qom qondosh degan masallarga. Shahadat la ilaha illalloh. Fi riwayatin ila ay wahidulloh deydi. Allohni yolg'izlasin. Fa in hum ato'uka lidhalik. Agar ular shunda senga itoat etsa, bo'ysunsa tavhidda. Fa a'limhum annalloha iftarada alayhim khamsa salavat fi kulli yawmin wa layla. Ularga bildirib qo'ygan ki Alloh ularga 5 mahal namozni farz qilgan bir kishi kunduzda. Keyin mana namoz buyurilyapti. Chunki tavhidga kirmasdan turib namoz o'qsa befoyda namozi ham. Siz uni aldagan bo'lib qolasiz aksincha. Jannatni va'da qilyapsiz. Kiradimi u jannatga? Namoz o'qsang jannatga kirasan deyapsiz bor. Agar u tavhidni ro'yobga chiqarmagan bo'lsa kiradimi? Yo'q, aldagan bo'lasiz siz uni. Shuning uchun aytayaptiki, avvalambo senga o'shanga itoat etsa, keyin unga namozni buyurgan. Toki qiyomatda kel, yoqingizdan olmasin-da. Sen menga namoz o'qsang jannatli bo'lasan degandek, qani jannatli bo'lmadim. Nega desa, tavhid turibga chiqarmagan. Xo'p, fa inhum ata'uka lidhalik. Agar ular senda senga mana shunda itoat etsa, namoz o'qsa. Fa a'limhum ularga bildirginki, Alloh ularga sadaqani farz qilgan. Bu ya'ni zakot. Sadaqa deganda endi qo'rqib ketmasin, bizga emas sadaqasi. O'zlarini boyidan olib, o'zlarini faqirga qaytariladi. Sadaqa desam bizga berilgani yo'q sadaqa. O'zingga, o'zingni boyingdan olinib, o'zingni faqiringa beriladi. Ko'z oldingda yib ketmaydi hech kim yani. Mana shu ma'no ham odamlar o'rtasida hozir islomga ishonchni yo'qotgan. Pullar ketyapti. Pullar kelyapti, ketyapti odamlarga. Odamlar bilmaydi qayerga ketyapti, qayerdan kelyapti. Odamlar bilmaydi, mana zakot beryapti, nima qildi? Pul beryapti, nima qildi? Odamlar bilmaydi. Shuning uchun bu odamlarning ko'z o'ngida bo'lish kerak bu. Ko'rsatadi. O'zini boyidan oladi-da zakotni kimga beradi? O'zini faqiriga beradi. Tu'khadu min aghniyaihim va turaddu ila fuqaroihim. Fa inhum ata'uka lidhalik. Agar ular senga shunda ham itoat etsa, zakotni ham bersa, fa iyyaka va karoima amwalihim. Iyyaka degan ihzar degan. Ogoh bo'lgin, ularning mollarini yaxshilaridan ogoh bo'lgin. Ya'ni zakot ekan deb eng yaxshi narsalarini terma. Zakotga olish kerak ekan debdi. Zakotga o'rtacha narsadan olinadi. Eng yaxshi-yaxshisini zakotga deb terib ketmaydi ya'ni. Wattaqi da'watal mazlum, mazlumning duosidan qo'rqin, chunki u bilan Alloh o'rtasida hijob yo'q degan. Mazlumning duosi bilan. Demak, mana bu yerda endi men katta bo'ldim, boshliq bo'ldim deb zulm qilib qo'yma ularga deyapti-da. Borib endi men ularga amir bo'ldim, qozi bo'ldim, zulm qilma deyilyapti. Xo'p, vallohu alam, shu yerda to'xtaymiz. Hadis sharhi keyingi darsda.